Vay opa. Assalomu alaykum. Keling. Yaxshi keling, o'ting. Tuzumisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingiz opa. Ishlay omonlik bo'lsin. Yaxshi kuyovlar kelsin. Inim salom, yaxshi to'ylar qilgin. Yaxshimisan? Xush kelibsiz. Mazin yo'qmi? Kayfiyating yo'q? Yo'q, bor opa. Yaxshiman. Choydan iching. Senga bitta yangiligim bor. Qanaqa? Zo'r. Qizingga kuyov topdim. To'y qilamiz. Opa, ustimdan kulyapsizmi? Nega kulamasdinglar? Qizimni bilasiz-ku ahvolini. Axir sen ham to'y qilishing kerak-ku, kuyov ko'rishing kerak-ku, to'g'rimi? Orzu havasing bor-u seni ham. Ular ham biz haqimizda bilishadimi? Yo'q, albatta. Qayerdan biladi? Xullas kelam, gapimni eshit. Bir nima bo'lsa, kuyovga adal bo'ladi. Esat, qovog'ingni ochgin. Kulib o'tir. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'g'lim institutni tugatib, qurilishda arxitektor bo'lib ishlaydi. Topormon, tutormon, yaxshi topadi o'g'lim. Agar rozi bo'lsalaring, mebellari yo'q, sarfalarni o'zimiz qilsak. Nima deysizlar, qudajonlar? Endi aybga buyurmaysiz. Yoshlar bir-birini ko'rsin. Agar bir-biriga yoqqan bo'lsa, yoqtirsa, rozi bo'lamiz biz ham. Mayli unda, uchrashuv kunini belgilab, bizga xabar berarsizlar. Ha? Mayli. Gaplashamiz. Unda yoshlar baxtli bo'lsin. Amin, amin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Ishlarimiz rohatli bo'lsin. O'zingiz bo'lardi. Alo. Va alaykum assalom. Rahmat. Yaxshi. Borib kelyapmiz. Yaxshi oilaga o'xshayapti. Baribir ham surishtirish kerakmidi? Baxtli bo'lsa bo'ldi. Xudo xolasa. Hop, hop. Hop. Sog' bo'ling. Hop. Hop, rahmat. Ko'rishguncha hop.
Assalomu alaykum ajon. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi qizim? Charchamadingizmi? Yo'q. Assalomu alaykum onajon. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Qanaqasiz? Ajon choy. Rahmat. Dadam ko'rinmaydilar. Dadangiz ana to'yanaga tushgan pullarni olib, qarzlarimizni to'lashga ketgan. Tushunarli. Oling bolam, oling. Ana deysam kelib qoldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi do'stlar. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat onasi, rahmat. O'tiringlar, kelinglar. Ha, o'tiringlar. Ilohimim, tinchlik, xotirjamlik bersin ilohim. Farzandlarimiz qo'shganlarimdan qo'sha qarib, ser farzand, ser davlat, uvali juvali bo'lib yursin. Allohu akbar. Qalay, tinchmisizlar, yaxshi do'stlarmi? Dadajon, nonushta qilasizmi? Yo'q, yo'q, qornim to'q, avvaro bo'lmang kelin, rahmat. Senin işlerine göre. Yaxşı. Joyda. Aynen joyda. Ahmet. Dede, qarzimiz qancha qopti? Bunaqa gaplarda ayollarda oldi gaplashmaydi o'g'lim. Xo'p, keyin. Oling, bolam, oling. Ha, tinch bo'ling. Keling, oling. Bilmadim. Nimagadir boshim og'riyapti. Dori ichdingmi? Yo'q hali. Hech bunaqa o'tirmagin. Xo'p. Men oyim bilan oldida bo'laman. Xo'p, bo'ladi. Chiqarsin. Xo'p. Sherzod O Sherzod. Bu yoqqa qara bolam. Ha, dada. O'tir. Xullas. To'ydan ancha qarzga botib qolibsiz. Bu tushgan to'yana 3dan 1ini ham qoplayotgan yo'q qarzimiz. Agar aytgan muhlatida qaytarib bera olmaydigan bo'lsak Mashinani sotishimizga to'g'ri keladi. Dada, siz xavotir olmang. Xudo xolisa, tez orada hamma qarzlarimizdan qutulib ketamiz. Ha, ilohim aytganing kelsin bolam. Ishlaringga rivoj bersin, bo'pti. Rahmat. O'g'lim, to'y bo'lganiga ham 6 oy o'tdi-ya, bir pastda. Ha. Nimasini aytasiz? Vaqtni o'tishini qarang, tezligini. Olam, yangilik yo'qmi? Qanaqa yangilik? Qanaqa bo'lmasdi? Farzandda. Ha, umi. Bo'p qolar ona. Iloy, bo'lsin. Hozir, nima bo'ldi? O'zingizga chaqirdi. Ana, to'xta chaqiringlar ona. Nima bo'ldi o'zingizga? O'zingizga. O'zingiz. O'zingiz. Yaxshimi? Ha, hol yaxshi. Sal qon bosimi ko'tarilgan. Yuri bezovta qilmaydimi? Qiz homilador deb o'ylovdik. Yo'q, hali homilador emaslar. Yaxshimi, bolam? Ahvolingiz yaxshimi?
qanaqa ahvol doktor? Pochni davleniya baland chiqqan. En shubha bor, buyruq faoliyati ishdan chiqqan degan. O'shan kasalxonaga olib borishimiz kerak. Signalist. Ertalab o'zimizni shifokorga olib chiqsak bo'ladimi? Endi ahvollari yaxshi bo'lsa bo'ladi. Faqat bosh tortdim deb hamma qilib qo'l qo'yib berasiz, ertaga olib chiqasiz. Hujjatga imzo qo'yishim kerak-ya. Ha. Agar yana bu muammo bo'lsa, takroriy chaqirsanglar bo'ladi. Aynen. Rahmat doktor. Sağ olunlar. Ha Şehzat, tinchlimi? Ha tinchli. Ahvoli yaxshi ekan. Yaxshimi o'shqa? Ha, yaxshi. Xavotir olmay. Sog'ayib ketsin. Gapingizga tushunmadim. Meningcha meni yaxshi tushunmasiz. Tez-tez bizni to'xtatdingiz. Ha, bu kasallik naslimizda bor, to'g'risini aytsam. Farzandli bo'lish mumkinmasligini ham bilasizmi? Ha, bilaman. Lekin doktor, xo'jayinim va ularning oilalari bu kasalligim haqida hech narsani bilmaydi. Iltimos. Shu yerda gap, shu yerda qolsin. Oilam buzilib ketmasin, iltimos sizdan. Bunbek ichish yaxshilikka olib kelmaydi. Rahmat. Sağ ol. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Kelin qani? Bilmayman, oyi. Nima deganing bu? Qayerga tashab kelding kelinni? Qayerga? Voy, nima deganing bu? Keliningiz bedavo dardga chalingan ekan. Nima deganing bu? Bizni aldashibdi, oyi. Tinchlikmi? Tinchlikmas, opa. Men sizga nima degandim? Bu ish bo'lmaydi deb. Mana qizim qaytib kelib o'tiribdi. Voy! Bilib qoptimi? Qayerdan bilibdi? Homilador deb o'ylab doktorga olib borishgan ekan. Bilib qolishibdi. Bo'ldi, yig'lamagin singlim. Qizing qayerda? Xonasida. Shahnoza? Shahnoza? Ha, xola. Urdimi seni? Yo'q. Yo, uydan haydadimmi? O'zim chiqib ketdim. Voy. Haydamagan bo'lsa nimaga chiqib ketasan, qalcha? Bunda o'ylab ko'ring, xola. Tug'mas kasalligimni bilgandan keyin qanday qilib ularning uyida qolishim mumkin? Balkim davolatarmidi? Qanaqasiga davolatishadi? Hamma doktorlarga ko'rsatgan bo'lsak, qanaq qilib davolatishadi? Bo'ldi, bular ish bo'ldi. Sato to'y ko'rib oldinglarmi? Orzu havas ko'rdinglarmi? Baxtchi xola, uni ko'rganimiz yo'q. Bekorga bitta oilani baxtsiz qilib, shuncha xarajatga tushirganimiz qoldi. Bu ishimizni endi Xudo ham kechirmaydi.
Bo'ldi, siqilma, yig'lama, gap bunda. Ertaga ertalab uchastkovoy oldiga chiqasan, ering ustidan yozasan. Mani urdi, uydan haydadi, tepdi, so'qdi deb ustidan yozasan. Nima? Nega yozaman? Nimaga yozmaysan? Ishsiz joydami, xola? Ularga shuncha azob berganimiz yetmaydimi? Yana ustidan yozish? Agar shunaqa qilmasang, medspravkani pulga to'g'irlatganimizni bilib qoladimi? Keyin to'ylarni pullarini to'laysan desa, qattan to'lab berasan, ota-onaga qattan to'lab beradi, ha? Menga shuni et. Ularga yana azob bergandan ko'ra o'lganim yaxshi. Ey, menga qara shaxnosi. Opa, peshonasidan ko'radi endi. Qizim sog' bo'lsa bo'ldi. Ertaga men Qudayni uyiga borib, shunaqa dabdalasini chiqaraman. Ey, hamma narsasini tortib olaman, qarab tur. Men biliga javob kelaman men. Nima deyapsiz, opa? Esiz joydami? Axir mebellari ular qilgan-ku. Qiladi. Ha, endi ular qilgan bo'lsa qildi. Qizing erga tegdi o'shanga. Endi kasal paytida kerak emasmi? Men ularga ko'rsatib qo'yaman. Hali meni sovunimga kir yumabdi bular. Like vermak kerak. Qiling, opa. Qilaman. Bunaqa pastlikka bormayman. Ey, qonni kessin hammasini. Ey, kim var bu uyda? O yürlerini. Kim var? Biror kişi var mı? Ey, bana karar. Bitti nasıl koması. İpiden iğnesi geçer. Hamma nasıl alıp çıkarayım. İyi. Bana ciyanın bu lege kuğurcu abu paptı. Hala sen uyda abu tararken de. Hala bese kuçuca kaydırken. Ey, ben kursatı koyamam sana. Ey, Kudet! Çiğmez ki! Aloqa, tinchlik emas, aloqa. Qizimni narsalarini olib ketgani keldim. Desiz bo'llaring bitta ipidan iynasiga chaqib chiqlaring. Voy? Ha, sen qizimiz qilgan bo'lsang, nimani olib ketasiz? Voy, biz ham qizimizni sog'-salomat sizga berib qo'ygan edik. Kasal bo'lganda ko'chaga qayda deyilam shunday qilib, ha? Ha? Ey, hali mendan ko'rasanlar, sanlar. Voy, tez-tez hammasini olib chiqlaring. Niyla da hep kovası, ipi hep kovası. Hop gittin, hop gittin. Bolan mı boşudan sadaka, hop gittin. Sadaka ne için biz? Bak vermeyin. Ne demek kılarsın, bak kız yapmayın. Ne demek kılarsın? Ha? Hop gittin, hemen arsa boşudan. Bu beşerilerin ki salladı. Sıkırtlı. Ne demek sadece uz içi oylaptı? Yaş kız bu se. O butursu bola diyor uyudu. Ye uyuyun ki o sıkırttan bugün. Hali mendan shoshmay turlaring ko'rasanlar mendan. Tez-tez bo'llari hamma narsani olib chiqlaring. Bitta ham narsa qolib ketmasin, xo'pmi? Ey, kulini ko'kka sovurama uylaringni. Yig'ilgan mebellar qani? Olib ketishdi. Ha, kim olib ketadi? Kelinni xolasi. Nima haqqi bor olib ketishga? Ey, qo'yaver. Peshonamizda borishi ekan o'g'lim. Shu kelinni eslatadigan hech narsa kerak emas. Men ahmoq. Chet eldan doktorlarni gaplashib xotinimni davolataman deb o'tiruvdim. İlahım, Allah işlerini ruvacın versin, uzu kullasın ilahım. Allahu Ekber. Keyfiyatın yaşı mı? Şimdi irtige sütte kelin tamam ki öbüne sana dava kılıp oturmayın. Neyle yani biz de üstümüzden tuhmat hatını yazgan bu seyem bu lerişi oldu. Biz razımız.
Ular hem endişe kızını baktığını oylayıp kılıçtı da bu işlerdi. Ne haksın? O zaman kızının keserliği hem ular da ailesi için katta bir musibet. İlahim Allah şifasını versin. Öp sıkılma bana. Buldu mu? Keyfiyat yine aşkım. Javobgar Mirsalimov Sherzod, da'vogar Ismoil va Shahnoza ishi bo'yicha hukm. Da'vogar Ismoil va Shahnoza, javobgar Mirsalimov Sherzodga nisbatan yozgan arizasi asossiz deb topilsin. Unga ko'ra, da'vogar Ismoil va Shahnozaga aldov yo'li bilan turmush qurganligi uchun jinoiy ish qo'zg'atilsin. Mirsalimov Sherzod bu da'vodan voz kechganligi sababli sud shu yerni o'zida to'xtatilsin. Sud o'z ishini yakunlaydi.